بسم الله الرحمن الرحيم qabrlarda ayollar ziyorat qilsa bo'ladimi degan savol beribdilar. Xususan mana bu ertaga hayit kunlarida bizning insonlarda urf-odatlar bor, jahiliyatdan qolib ketgan urf-odatlar. Hayitga qabristonga chiqishadi, o'liklarni oldiga chiqib, go'yoki ziyorat qilib kelgan kishi, go'yoki ularni nomiga baxshida qilib kelgan, Qur'on o'qigan, ularga go'yoki ajr savob yetkazib kelgan kishi bo'lishadi. Shu narsalar joizmi debdilar. Avvalambor qabrlarda ziyorat qilish hukmi asli erkak u ayolga qaytarilgandi islom boshida. Mana bu bildiradiki, islomni boshida shu qaytarilganligi aslida bu ish yaxshi emas edi. Insonlar qabrda boshqada ko'p xatolarga yo'l qo'yar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu to'g'risida hadisda aytdilarki, "Kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur." Men sizlarni qabrlarni ziyorat qilishdan qaytargan edim. Ala fazuruha. Endi bo'lsa ziyorat qilaveringlar, mayli dedilar. Fa innaha tuzakkirukumul akhira. Ziyorat qilaveringlar deganliklarining sababi, ijozat berganliklarining sababi, insonlarga endi iymon o'rnashgandi. Ularda qalbiga taqvo o'rnashgandi. Qabristonga borib har xil munkar shirk ishlarni qilmasdi. Endi unda bir foyda uchungina ijozat berdilar. U sizlarga oxiratni eslatadi dedilar. Shunchaki borib u yig'lab siqtab kelish uchun emas qabrda oldi. Oxiratni eslatadi. Ya'ni mana bular ham kechagina tirik edi, bugun o'lik. Men ham shunday ertaga o'laman, shularga o'xshab qabrda yotaman degan oxiratni insonga eslatadi. U borib uni oldida motam qilib kelishi uchun yoki uni oldida borib Qur'on tilovat qilib kelishi uchun uni borib ziyorat qilganda shunchaki unga borib dardini doston qilib oldida yig'lab kelish uchun aytmagan. Oxiratni eslatadi degan. Hozirgi kunda qabrda ziyorat qiladiganlarda birortasida bu ma'nolar topilmaydi. Bu keyin hadisda Rasululloh erkaklarga ijozat berdilar. Ayollar haqida xos hadis bor. Ayollar mutlaqo qabristonga ziyoratga borishi mumkin emas. Janozaga borishi mumkin, janoza o'qigani. Lekin qabristonga borib qabr ziyorat qilishlik ularga mumkin emas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar: "La'anallohu za'iratil qubur." Sahih hadis bu. Alloh taolo qabrlarni ziyorat qiluvchi ayollarni la'natlasin deganlar. Bu og'ir hukm bu. Qaysiki hukmga shariatda Allohdan la'nati bo'lsin degan bo'lsa, bu go'yoki kufrga teng hukm degani. Go'yoki kufrga teng hukm degani. Allohning la'nati har qanday insonga bo'lavermaydi. Shuning uchun ayollar mutlaqo qabristonga bormaydi. Harom ular qabristonga chiqishligi. Illo qachon ayol shunchaki yo'l-yo'lakay o'tib ketayotganda, bir qabristonni oldidan o'tayotganda yoki bir qabr oldidan o'tayotganda uni haqiga bir duo qilib ketishligi, uni haqiga mag'firat tilab ketishligi u narsa joiz, chunki bu yerda ayol u qabrni ziyorati maqsadi uchun chiqqani yo'q, lekin aynan qabr ziyorati uchun chiqib, qabristonga kirib, uni ustiga bizdagi ayollar hozir yarim yalang'och bo'lib kirib olgan yoki boshiga ro'molchani tashlab olib, boyog'i yarim yalang'och holda kirgan yoki kirib yig'lagan, kirib dod solgan, har xil shirk gaplarni gapirgan, har xil munkar gaplarni gapirgan, bu narsalar harom ustiga harom bo'ladi. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Alloh taolo oyatda aytgandek, bir-birini ustiga ustun bo'lgan zulmlar bular, shirklar bular, ya'ni. Bu narsa mutlaqo mumkin emas. Keyin shuni hayit kuniga xoslab olish. Hayit kuni u o'liklarni ziyorat qiladigan kun emas, shariatning maqsadini teskari qilib olish bu. Hayit kunini Rasululloh bayram qilganlar, motam kuni emas u. U o'liklarni eslaydigan haligi xotira kuni emas u. U kun bayram kuni. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, "Yawmul Arafa va yawmul Nahr va yawmut Tashriq aydun ahlil Islam." Bu kunlar Arafa kuni, hayit kuni, undan keyingi 3 kun biz islom ahlini bayram kunimiz. Hattoki shu darajada bayramligi uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'yin kulgularga, hattoki nashidalar, duh cholib nashidalar aytishga ruxsat berganlar. Bu kunni motam kuniga aylantirilmaydi o'liklarni ziyorat qilib. O'liklarni ziyorat qilish yuqoridagi aytgan ma'no uchun bo'lishi kerak, oxiratni eslatish uchun. Bu kun lekin bayram qilinadigan kun. Bu kunda oxiratni eslaganda u hayit bayramini, hayit namozini o'qib shunaqa qilib oxiratni eslanadi. Lekin bizda hozir qabristonga chiqib ziyorat qilayotganlar oxiratni eslatish maqsadida chiqmayapti, o'lganini eslash maqsadida chiqadi bu.
Bu demak mutlaqo hayitning ma'nosiga ham teskari. Qabrni ziyorat qilish ma'nosiga ham teskari. Keyin yana borib Qur'on o'qib kelishadi. Biz bu savolga bir necha bor javob berdik. Qur'onni 12 o'qishlik yetadi degan dalil yo'q. Bu 12 ajr yetish, yetmaslik masalasi g'aybiyotga tegishlik masala. O'zimizcha biz buni aql farosatimiz bilan bilmaymiz. Alloh rasuli 12 nima yetadi? Sadaqa yetadi dedi. Uni orqasidan qilingan duo mag'firat tilash yetadi dedi. Lekin uni orqasidan o'qilgan Qur'on yetadi demadi. Yoki uni orqasidan domla yollab o'qitishlik ham unga ajri yetadi demadi. Alloh taolo amallardan o'ziga xolis bo'lganini qabul qiladi. Umrida boshi sajdaga tegmay yurgan odamlar, ayollar chiqib olib bir domlani pulga yollab uni oldiga olib olib qabristonda Qur'on o'qitishligi zarracha shubhasiz bu narsani ajri yetmaydi. Bu narsani zarracha ajri yetmaydi. Uning ustiga u qabristonga Qur'onni o'qishlik o'zi mutlaqo mumkin emas. O'likka o'zi aslida Qur'onni o'qishlik yetish yetmasligida yuqorida aytdik, unda dalil yo'q. Lekin qabristonga kirib, qabristonda turib u Qur'onni o'qishlik aslo mumkin emas. Uni hech qanaqangi Qur'on sunnatda ijozat berilgan o'rni yo'q. Rasululloh zamonida ham odamlar o'lardi. Rasululloh o'liklarga manfaat yetkazishga haris edilar. Orqasidan kirib duo qiladilar, xolos. Hech qaysisiga Qur'on baxshida qilmasdilar. Yoki bir odamni yollab kelib, unga pul berib, unga Qur'on o'qitirmasdilar. Bu shuning uchun aytganimizdek, ustma-ust munkarlar, zulmatun ba'duha fawqa ba'd, bir-biridan ustun zulmatlar, bularni hech qaysi joiz emas. Na qabristonda Qur'on o'qish, hayitda bo'lsin, boshqa kun bo'lsin, na ayollar qabristonni ziyorat qilishligi va na u qabristonni ziyorat qilgandagi maqsad insonlar o'ligida oldida turib yig'lashligi, siqtashligi, bu narsalar hammasi nojoiz. Erkaklar qabristonni ziyorat qilsa bo'ladi, xolos. U ham oxiratni eslash maqsadida va o'sha o'lganlarga haqqiga duo qilinadi, xolos. Haqqida duo qilish esa u qabrda oldida turishi shart emas. Ular eshitishi shart emas bizni duoimizni. Alloh eshitadi, ularga manfaat beraveradi biz duoimiz bilan. Insonga bu shirkka vosita bo'lib qoladi. Qabrda oldida turib duo qilishi, kimdir ki o'sha qabrda o'ziga duo qiladi keyin. Mana shundan shirk boshlanadi. Bu narsalarni shar'iy hal qilish kerak. Shuning uchun mana bu kunda ogohlantiruv, ayollar mutlaqo qabristonga chiqmaydi. Hayitda ham, boshqasida ham. Janoza o'qiyman desa haqqi bor. Lekin erkaklar ham hayitni xoslab bu qabristonga chiqishligi bid'at bu. Unga Qur'on qiroat qilishligi ham xuddi shuningdek nojoiz. Alloh alam. سوف نحيا هنا سوف يحل النغم